Assalomu alaykum hammaga. Bog'ga shukr, mana Abu Dabiga ham yetib keldik. Va biz o'sha Xamabayesda joylashgan Crown Plaza oteldamiz. Bu yerda Islam Makhachev, Charles Oliveira, Habib Hazbullah, Mahmud Murodov, hamma, короче, UFC'da o'zining hamma shu yerda. Men bir kun kech qolib keldim, chunki Dubayda azgina ishlar bor edi. Endi hozir qo'ldan kelgancha UFC muxlislari uchun, bugun sport kanalini obunachilari uchun qiziqarli kadrlar yig'ishga harakat qilamiz. Hozir Mahmud Murodov ham o'tdi. Tasvirlar Jonov Mahmud treneri ham o'tdi. Ikkinchi trener bilan kelgan Mahmud. Jes yaxshi ketdi, 5 kilo ozib qolgan. Plan bo'yicha yaxshi, 5 kilo ketadi. Так что ichkari kiramiz va chempionlarni izlaymiz. Charles Oliveira komandasi bilan. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker kompaniya Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, MMA, futbol, boks, kibersportda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Sizga uchun 3 million so'mgacha bonus qo'lga kiriting. Mosbet saytida Uzcard orqali pul kiritish va pulni yechib olish mutlaqo komissiyasiz. Shuning uchun hozirroq O'zbekistonning eng ishonchli bookmaker kompaniyasiga kiring va sevimli sportingizni qo'llab-quvvatlang. Как настроение? Кофе, чай, маза, кофе, десерт. Чтобы ты не мучился, я здесь покушал. Чтобы ты не... Хамо, то ты бита Оливера, вот мара. Оливера, пресс-конференция, деньги. Хатта бот, пресс-конференция, сеткенч. Пресс-конференция, хатта бот. Хатта, да, хатта, чула, дьяк. Кем был? У нас Кайо. Mahmud'un sapiyanlığı, her konu moşunu almıştırıp mazaklı yoruldu. Bugün Ferrari'ye gel. Geçe boşça moşunu dövdürdü. Agar tanangizda gijje bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qavsqada mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman degan akalarimizga samiyola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterala 10-15 kilogram bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Oliveira'da intervju. Komandası. Olas. Boşlu. Obviamente todo mundo acredita que vai ser o final de uma série de vitórias que eu tinha. Elementar de sol, lançou o chatocha, cego. A bica beira-se a mão. Revaçta, shunaqa savollarni yozdi. O'zida revaçta qayaman, lekin qaychiga ishonmayman. Komandasi, komandasi, sochini oppoq qilib bo'yab olgan. To есть, shunaqa qilib Oliveira'ya uzuna patlaşkasını bulacak. Oh, sen de aqui. Yaşma ziyar. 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 Oliveira'ya forma koyan isyonke geldik. Bu da şu an tamamen avşatta. Короче, такой. Мама тандила. Кем танда? А вот.
Merhaba, selam aleyküm. Как вы? Все хорошо у вас? Zablan birga tanov qilganman Merab. Okay. Bom mami. Ne? So okay. Two more days. O aynı okul işte. Eğer bitti ve skot alırsa uçuşki doğru gelerek. Çimika всему готовы. Всегда. Böyle lift geçti ki. Ha. Lift geçti. Olayım bunu. Bir tane dostumuz Alca Bey'in geldi. Yüksü gel. Mama Habib Rahman Patiş'ten evi yapın. Kim tanım benim? Habib Rahman Patiş'ten. Merhaba. Короче, все. Perfect. Okay. Take the shirt off. Last photo 188 turnuvada oldu. Don't worry, brother. He has the people. He has the people. Mana bu Mahmud Murodov xonasi. Obstanovka po kayfu dedi. Это уже от UFC. А вот UFC qilgan, а так Mahmud olganda sizlar prezidentskiy nomer olan. Kechagi video ko'rsanglar. Zo'r lekin yomon emas. Hamma bayasda shu yerda. Elementary solar I'm going to get my full win and I'm going to